Assalomu alaykum. Qarang, yana qo'limdan telefon tushmayapti. Hozirgi paytda hammaning qo'lida telefon. Ancha muncha vaqtimizni sarflaymiz. Hatto bilasiz, ba'zan kulgili holatni guvohi bo'laman. Do'stlar, anchadan beri bir necha oy uchrashmagan do'stlar yig'ilishadi, birga ko'rishadi va hamma o'z telefoniga ichiga kirib ketadi. Butun e'tibori bilan, xayoli bilan kirib ketadi. Endi men sizga hozir bu telefonni cheklash kerak deb qandaydir maslahatlar bera olmayman. Albatta, hammaning o'z tanlovi. Muhimi real hayotingiz o'tib ketmasin. Eng kerakli narsalarni olsangiz, mana shuning o'zi kifoya. Chunki yoningizda hozir va shu yerda yaqinlaringiz bor. Yaqinlaringiz bilan jonli muloqot eng yaxshisi. Telefondan esa biz yaqinlarimizga xushxabarlar yo'llash uchun foydalanamiz va sizni izohlaringizni o'qiymiz azizlar. Xo'sh, juda ham ko'p kelgan savol. Beauty Universe'ning Anti-Age Gold kremida tilla bor ekan, oltin bor ekan, shu rostmi? Degan savollar juda ham ko'p. Ularga javob beraman. Ha, rost. Aynan 24 karatli oltin kukuni mana shu mahsulotning ichida bor. U esa o'z navbatida juda ham zo'r antioksidant. Undan tashqari terimizga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Qanday qilib? Ajinlarni kamaytiradi, yuzni tekislaydi, elastikligini oshiradi. Qarang, qancha foydasi bor. Mana sizni savolingizga javob berdim degan umiddaman. Ha, oltin bor va mana shu oltindan foydalaning. Endi esa umr yo'ldoshingiz tug'ilgan kuningiz nima sovg'a qilay desa, mabodo oltin deyavering bemalol. Chunki bu oltinning tillaning o'zginasi. Bizni go'zallik bilan ta'minlaydi va bizga kayfiyat bag'ishlaydi. Undan tashqari, ipak peptidlari va gialuron kislotasi ham bor aynan shu mahsulotda. Ular ham o'z navbatida yuz terimizga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Doimo chiroyli, doimo go'zal va doimo quvnoq bo'lishni istasangiz, Beauty Universe'ning Anti-Age Gold kremini qo'lga kiriting. Qanday qilib? Degan savolga esa mana ekranlarimizda raqamlar bor. Mana shu raqamlarga bemalol murojaat etishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlarga ham ega bo'lishingiz uchun, ya'ni mutaxassislarga murojaat qilib, aynan mana shu yerda bepul konsultatsiyaga ega bo'lishni istasangiz, ya'ni bepul konsultatsiya ichiga nima kiradi? Terini holati, undan tashqari uy sharoitida nimalar tayyorlash mumkin? Qanday niqoblar tayyorlab yuzimizga foyda keltirishimiz mumkin? Bu savollarga esa, bu ma'lumotlarni ko'proq olishga esa mana bu raqamlarga murojaat qilavering. Sizni doim sog'lom bo'lishingizni, doim go'zal bo'lishingizni va mana shu go'zalligingiz bilan dunyoni yoritishingizni chin dildan tilab qolamiz.